Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Oy osmonda yolg'iz qolgan. Qora bulutlargina uning yuziga soya solib turibdi. Atrof esa jimjit. Faqatgina shahar chetidagi birgina uyning chirog'i o'chmagan. Hali beri o'chmasa ham kerak. Chunki bugun bu uyga shaharning eng oldi ikkita dastyorlarini hisobga olmaganda 10 ga yaqin qimorbozlari to'plangan. Peshinda boshlangan o'yin hali hamon davom etmoqda. Hozirga kelib stol atrofida 4 kishi qolgan. Qimor tili bilan aytganda ko'zirlari. Birining ismi Mansur, tojik millatiga mansub, 40 yoshlar atrofida, Qorachadan kelgan yigit, laqabi tojik. Azimning qarshisida o'tirgan taqirbosh, Meshqorinning ismi esa Elko'zi. Ba'zi ulfatlari esa Elko'zi emas, Qo'zi aka deb murojaat qilganda uning jahli chiqib ketadi. Uning yonida o'tirgan, mushaklari baquvvat kelishgan yigitning ismi esa Rustam. Rustam ota-onasiz, bolalar uyida o'sgan, ko'cha ko'rib katta bo'lgan, juda o'ziga ishongan yigit. Ammo bir yomon odati bor. Kattalarni hurmat qilish degan tushuncha unga begona. Birgina shiori: faqat Allohdan qo'rqaman, boshqasi hech kim. Yosh bo'lishiga qaramay qimorni juda zo'r o'ynaydi. Shu yo'l bilan ancha-muncha boylik ham to'plagan. Bu bo'ydoq yigit o'z so'zini katta yig'inlarda ayta olgan. Qimorda mana men degan ustas faranglarni ham terisini shilib olganlardan. Shuning uchun laqabi Nahang baliq. Rustamga qarama-qarshi o'tirgan odamning ismi esa Mu'min bo'lib, Xudoni tanigan, 5 vaqt namozini o'qiydigan mulla odam. Bu chala mullaning laqabi esa Mulla Mu'min. Qolganlar esa omadi chopmagan mayda juda o'yinchilar. O'yinning shiddati baland. O'rtaga tikilgan pul ham juda katta. Bu pulga shahardan bitta kvartira yoki bitta inomarka olsa bo'ladi. Shunga yarasha asablar ham rosa toliqqan. Azim bilan Rustam esa buni bildirmaslik uchun sigaretasini tutatyapti. Qo'ziboy bo'lsa bir nimalarni chaynayapti. Mulla qo'lidagi kartalari balandmi, bilmadim, xotirjam o'tiribdi. Odatiga ko'ra, Allohga shukr, o'zingga shukr deb qo'ymoqda. Mendan ketdi, otasanmi Tojikboy? Deya Rustam Azimga yuzlandi. Azim indamadi. Axir zamon zo'rniki bo'lsa, labidagi sigaretni bir tortib oldi-da, kattalarga va Rustamga qarab, pas, deb kartasini stol ustiga qo'ydi. Domla o'tasizmi? Xudo xohlasa biz ham o'tdik, dedi Domla dimog'ini ko'tarib. Mendan 2 hissa, dedi Rustam qo'zini cho'chitib qo'yish uchun. Alloh xohlasa bizdan ham 2 hissa, dedi Mulla Mu'min ham. Hammanga ko'rsatib qo'yaman degandek Rustam va qo'ziga qarab qo'ydi. Qo'ziboy ham sergak tortib, pas dedi. Qo'ziboy ham o'yindan chiqib ketdi. Faqat Rustam va Mulla Mu'min qoldi. Xo'sh, Domla, uchasizmi? Mulla yo'q ma'nosida bosh chayqadi. Ketdi mendan Domla. Shu asnoda o'yin qizigandan qizidiki, Mulla ham bo'sh kelay demasdi. Lekin Rustam baribir qo'li yengil kelardi. Har qalay ko'cha bolasida. Mana 4000 ko'ki, mana bu toychoqni, Mercedesni kaliti, bu 3 xonali kvartiramning kaliti deb Rustam barini stol ustiga tashladi. Mulla boy bunaqasini kutmagan edi. Baxtiga qo'lidagi kartasi bilan uncha-munchasini qo'lga kiritsa bo'ladi. O'ynayman dedi-yu, puli qolmaganligini fahmlab atrofga qaradi. Shu paytda kim ham qarz berardi? Sukunat uzoq cho'zilib ketgandi. Domlagin ham ko'p o'ylanmay, Rustam o'z uslubini qo'llab, o'zini hayajonlangandek ko'rsatardi. Rustam boy inim, qarz berib turing. Rustam yo'q degandek bosh chayqadi. Uyingizni tiking. Rustam shunday dedi. Esing joyidami? O'zi ijarada tursam. Atrofda kulgu eshitildi. Cho'ntagingda hemiring bo'lmasa, uying bo'lmasa o'zingni tik, deb kulib yuborishdi. Bu mulla pismiqni nima qilaman? Bir narsaga yaramasa, boshimga yostiq qilamanmi? Deb Rustam jahl qildi. Rustam, kattalarni hurmat qilsang bo'larmidi? Mu'min boy mulla otang tengi odam bo'lsa, dedi Azim. Meni otam meni yoshimga ham kirmagan. Azim boy, senga emas menga maslahat qilish, dedi Rustam jahl bilan.
Ha, endi ukam, insonning tili o'z boshiga yetadi-da. Unda tilingni tiy. Rustam jahl qildi. Bo'ldi. O'yinni davom ettiringlar, dedi atrofdagilar. Bu aytishuv janjalga aylanishiga sal qoldi. Qizimni tikaman, dedi mulla baqirib. Yo'q, faqat pul, dedi Rustam. Rustam rozi bo'l. Mullaning qizi rosa zo'r narsada, afsus qilmaysan, dedi Azim. Rustam bosh chayqab rozi bo'ldi. Qizim bilan ochdim, dedi mulla kartalarni ocharkan. Bizda 32. Qani, siz ham bir ochib qo'ying qani, dedi mulla mag'rurlangancha. Rustam esa yengilgina uh tortib boshini egdi. Rustam hozir bor narsasidan ayrildi. Uning birgina uh tortgani buni ko'rsatib turardi. Mulla buni ko'rib, qizini tikkani uchun mag'rurlanib turardi. Tabiatan qancha og'ir bo'lmasin, hozir hiringlab kulardi mulla. Xayolida allaqachon dang'illama uy, mashinalarni minib yurardi. Ammo Rustam istehzoli kulib qo'ydi. Yirtib qo'ydingiz-ku mullaboy, berib qo'ydingiz-ku, deb 3 dona tuzni tashlab baqirib kuldi. Barcha bir varakayiga baqirib kulib yuborishdi. Rustamning mahoratiga tan berishdi. Mulla Mo'minning boshiga gurzi bilan urilgandek bo'ldi. Ich-ichidan qizim, qizginam, deb nola qilardi. Mo'min boy, qani qarg'alaringizni minib, Rustam boyning sovrinini olib kelingchi, dedi Azim boy kulib. Senlar meni aldadilaring, g'irrom ishlatdilaring, dedi mulla. Garchi g'irromlik bo'lmaganini bilsa-da, bunga ishongisi kelmasdi. Uning ovozi endi titrar, ko'zi esa namlanar edi. Rustamjon inam, xudo xayringizni bersin, qizimni qaytaring. Domla, avval qizingni olib kel, keyin qaytarib ber deb so'ra, dedi Rustam istehzoli kulib. Unda nega xiralik qilasan? Agar sen yutganingda Rustamni ketiga tepib borini olarding, dedi Azim. Xudo haqqi men qaytarib berardim Rustam inimga. Sen chalamulla gapni aylantirmay, bor, sovrinni olib kel, deb baqirdi Mirzaboy. Mo'minning ko'zlarida yosh qalqib, Rustamning qo'llarini mahkam siqdi. Inam, bir yaxshilik qiling, bir umr xizmatingizda bo'lay, deya tiz cho'kdi. Rustam Mo'minga rahmi kelib, yana bir bor o'yin taklif qildi. Agar yutsa, qizini qaytarishini aytdi. Afsuski, bu safar ham Rustamning omadi chopdi. Mulla peshonasiga mushtlagancha, ko'zida yosh bilan oyog'i sudralib xonadan chiqib ketdi. Borlaring ortidan, yana fikridan qaytib qolmasin. Biz ham bir ko'raylik mulla boyning hurulqoq qizini, deb xoxolab kuldi Mirzaboy. O'tirganlar keyingi o'yin qayerda bo'lishini kelishib, endi o'rnidan turishgan ediki, Mo'minboy qizini yetaklab keldi. Xona o'rtasida turgan qiz javdiragan ko'zlari ila dadasidan izoh kutardi. Mo'min esa yerga qaragancha achchiq alam yutardi. Aytmabmidim mullaning qizi zo'r narsa deb? Xoxolab kuldi Mamat. Qolganlar Rustamni tabriklashdi. Qiz bo'lsa, hech narsani tushunmay dadasiga qarardi. Sen rostdan ham mullaning qizimisan? Qiz boshini qimirlatdi. Endi sen mana bu Rustamga tegishlisan, dedi Mirzaboy. Qiz tushunmadi. Dadang senga aytmadimi? Dadang seni kartaga yutqazdi. Qiz ustidan muzdek suv quyilgandek hushidan keta yozdi. Dada, dadajon, deb baqirib yig'lardi qiz. Ammo dadasi o'girilib ham qarolmaganidan battar vahimaga tushardi. Yelkasidan esa Azim tutib turardi. Qo'yvor uni, deb baqirdi Rustam. Yerda yig'lab yotgan qizga qarat, dedi. Men bilan ketasan. Dada, dada, meni qutqaring. Saida, agar meni rozi bo'lsin desang, u bilan ketasan, dedi mulla Rustamga ishora qilib. Saida esa yashin urgandek qotib qoldi. U shu vaqtgacha otasini avliyodek bilardi. Mo'minboy bog'ida avaylab gul o'stirib, o'zi vahshiylarcha yurib tashlagandi. Saidani sudrab olib ketishdi. Mashinada ketar ekan, taqdiri ne ketishini bilmay, tinmasdan yig'lab ketardi. Hattoki yomg'ir ham unga qo'shilib yig'lardi go'yo. Barcha orzu umidlari botqoqqa botib borayotgan edi. Rustamni esa xayoli faqat bitta: tezroq uyga yetib borish, gul iforini bir bor hidlash edi.
Yolda uncha uzoq yurmadilar. Rustam qizni qochib ketmasligi uchun bilagidan mahkam tutib olgandi.